Cenazaga borsam bir qari bir qariya bo'lgan bir onaxonda cenazesi ekan. Cenazesini okuyapman. O'sha jufti halolları otaxon qari chollarda olib kelib o'tkizib qo'ygan bir kursiga oppoq soqollari shu ko'kraklariga tushib turibdi-yu. Men cenazede endi bir az maviza qilib o'qigunimizcha haliga odamni ko'zidan oqqan yosh soqollarini uyutib yubordi. Endi kampiridan ayrildi-da. Yig'layaptilar. 50 yilmi 60 yil yashagan. Ben yaşman, cenazeni okup o genden kim gelip otaxonni kolunu uçlayıp hoca dada Allah sizge sabır versin, ben şuna ben indi 50 yıl, 60 yıl bir kemper bilen yaşayıp yastık daş, umur yol daş, acıraş, asanlarsa emez desem kolumu uçlayıp kıttık kıstılar da bunu da kıldılar. Turup dur senge gapın bordu bir işare kıldılar. Hamma çıkıp gittim ben kaldım. Çakırıp etti ki bolam dedi bir topşırık bor. Mana shu ayolimga, kampirimga sizni o'zingiz xatm Qur'on qilib bering, avvalidan oxirigacha o'qib dedilar. Men xo'p dedim. Xo'p, mayli o'qib beraman. Lekin o'zingizni qo'lga oling desam, kuldida bolam nima uchun aytyapman? Men yoshim falon yoshga yetdi. Bugun borman, ertaga yo'q. Ayolimning orqasidan, kampirim orqasidan men ham erta kech boradigan odamman. Men bunga yig'lamayapman, taqdir. Men ayolimni shunaqa bir matonati, muhabbati, sadoqatiga yig'layapman. Mana deydi, 30 yildan o'tdiki oyog'imda bir bot kasalim bor deydilar. Kechqurun o'sha oyog'imni uqalamasa, silamasa men uxlamayman 30 yildan beri deydi. Shuncha yildan beri kampirim biror marta boshqa joyda yotib qolgani yo'qki, oyoqlarini uqalamasam uxlamaydilar, silamasam uxlay olmaydilar degan fikrda biror marta bir joyga safarga chiqqani yo'q dedi. Shuncha yil sadoqatni qarang. Mana dedi, bu shu kecha olamdan o'tgan kecha ayolimni qon bosimi ko'tarildi. Doktor chaqirdik. Doktor olib ketaman desa ham unamadi. Muolaja qilib, ukol qilib yotkizib qo'yib ketdi. Uxlab qoldi ayolim dedi. Men o'tirib bir oz oyog'imni o'zim qo'limda silab o'tiruvdim. Uyg'onib ketdi-da o'rmalab kelib oyog'imni uxalay boshladi. Mana ey oyijonisi, unda qilmagin, o'zing kasalsan, hozir ukol qildi, yot desam, qo'ying shu necha yilgi odatim tarqimay. Allohning roziligi uchun men o'zimga o'zim qasd qilganmanki, shu sizni umrim oxirigacha xizmatingizni qilay, qo'ying. Cholim, damingizni oling, men yaxshi his qilyapman o'zimni deb oyog'imni uqaladi, men doimgi deb uxlab qolibman. Bir payt ko'zimni ochsam deydilar, kampir shunda oyog'imga boshlarini qo'yib uxlab qoptilar. Men ey oyisi, buqa joyiga o'tib yotmabsan-da, shu yerda uxlab qolib hozanda mundoq qilib boshiga tegsam shu holatda boshini oyog'imga qo'yib kechqurun jon berib qo'ygan ekan dedi. Bunaqa sadoqatni siz qaysi turk serialidan topasiz? Qaysi g'azaldan topasiz? Bu eng oddiy, soddagina bir o'zbek oilasining muhabbatini aytayapman men. Nega endi hozir yoshlarimiz, qizlarimiz arzimagan narsaga erini tashlab ketishlari kerak? Demak, biz qars ikki tomondan chiqarkan yigitlarimizni oilaga mehr muruvvatini, muhabbatini kuchaytiradigan bo'lsak, qizlarimizni ham oilaga tayyorlashimiz kerak ekan. Erga sadoqat, erga xizmat, erini rozi qilsagina jannatga kirishligini aytib o'rgatishimiz kerak. Ana o'shunda bular bir-biriga sadoqatli bo'ladi azizlar.